mas'ul qo'mitalar yig'ilishida bitta masala ko'rib chiqiladi o'zbekiston respublikasining konstitutsiyasi to'g'risidagi o'zbekiston respublikasining konstitutsiyaviy qonuni loyihasi bugun biz sizlar bilan prinsipal o'zgargan konstitutsiyaviy qonun loyihasi yuasidan fikr bildiramiz yangilanayotgan konstitutsiyamiz loyihasi ustida qizg'in ish olib borildi insonning davlat organlari bilan o'zaro munosabatlarda yuzaga keladigan qonunchilikdagi noaniqliklar so foydasiga talqin qilinishi belgilanmoqda bu juda katta narsa buni tushungan tushunadi buni biza deputatlar borib yetkazishimiz kerak xalqimizga oddiy misol mana aytaylik o'sha soliq bilan fuqaro o'rtasida qanaqadir e, noaniqlik yuzaga kelsa qonunchilikda inson foydasga tag'on qilinadi deydi bo'ldi shu bahsga nuqta qo'yib beryapti konstitusiya qonunda nazarda tutilgan pensiyalar nafaqalar boshqa ijtimoiy yordamning miqdori rasman belgilangan eng kam iste'mol xarajatlaridan kam bo'lishi mumkin emasligi aniq ko'rsatilmoqda fuqarolar tibbiy yordamning kafolatlangan hajmini davlat hisobidan bepul olishga haqli ekanligi aniq o'rnatilmoqda kuni kecha o'zbekiston respublikasi prezidenti ishtirokida oliy majlis palatalari va sud organlari rahbarlari siyosiy partiyalar yetakchilari bilan ochiq muloqot davomida berilgan qator takliflar ham loyihada o'z aksini topdi tayyorlangan konstitutsiyaviy qonun loyihasi bilan amaldagi konstitutsiyamizga yigirma yettita yangi modda kiritilmoqda So -o -o normasi, Şunide, va moddalar soni 128 tadan 155 tagacha oshmoqda konstitutsiyamizning amaldagi 275 ta normasi 434 tagacha ko'paymoqda konstitutsiyamizning tarkibiy tuzilishi ham qayta ko'rib chiqildi unga qo'shilayotgan yangi moddalarga mustaqil raqam berilmoqda shuningdek konstitutsiyaviy qonun loyihasining nomini o'zgartirish va qo'shimchalar emas balki o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasi to'g'risidagi o'zbekiston respublikasi konstitutsiyaviy qonunini loyihasi deb berilmoqda Ruhsat bersangiz konstitutsiyaviy qonun loyihasining umumxalq muhokamasiga chiqarilgan matni va bugunga qadar tayyor bo'lgan matni o'rtasidagi asosiy o'zgarishlarga to'xtalib o'tsam konstitutsiyaga insonning huquq va erkinliklari sha'ni va qadr qimmati himoyasini yanada kuchaytirishga qaratilgan yangi qoidalarni kiritish ishlari davom ettirildi konstitutsiyamizning amaldagi 26 moddasida shaxsning ishi sudda ko'rib chiqilib uning aybi aniqlanmaguncha u aybdor hisoblanmasligi e, belgilangan bo'lsada endilikda sudning qonuniy kuchga kirgan hukmni aniqlanmaguncha u aybsiz hisoblanishi o'rnatilmoqda shaxsning o'z aybini tan olganligi unga qarshi yagona dalil bo'lsa u aybdor deb topilmasligi va jazoga tortilmasligi nazarda tutilmoqda internet tarmog'idan foydalanishni ta'minlash uchun shart sharoit yaratish davlatning majburiyati sifatida belgilanmoqda inson huquqlarini himoya qilishda advokatlarning rolini oshirish ularning prokurorlar bilan teng tortishuvchanlik prinsipi asosida faoliyat ko'rsatishini ta'minlashga qaratilgan normalar kiritilmoqda e'tibor bering prokuraturaga oid konstitutsiyaviy normalar qanday alohida bobda aks ettirilgan bo'lsa xuddi shunday konstitutsiyamizga advokaturaga bag'ishlangan yangi bob kiritilmoqda davlat boshqaruvini yanada demokratlashtirish parlamentni isloq qilishga oid normalar kiritilmoqda Konstitutsiyaviy qonun loyihasi bilan hokimlarning xalq deputatlari kengashlariga boshchilik qilishni nazarda tutuvchi qoida chiqarib tashlangan edi biroq jamoatchiligimiz tomonidan berilgan takliflarda bunday o'zgartirishlarning o'zi yetarli emasligi ya'ni hokimlar xalq deputatlari kengashlarida rahbar bo'la olmasligi aniq ko'rsatilishi kerak deyilgan edi shunga muvofiq hokim lavozimini egallab turgan shaxs bir vaqtning o'zida tegishli xalq deputatlari kengashining raisi lavozimini egallashi mumkin emas degan qoida kiritildi oliy majlis palatalarining birgalikdagi vakolatlari hamda har bir palataning alohida alohida vakolatlari va mas'uliyat sohalari aniq belgilab berilmoqda bosh vazir nomzodini ko'rib chiqish va ma'qullash davlat byudjeti ijrosi ustidan nazorat qilish hisob xosop palatasining hisobotini ko'rib chiqish kabi vakolatlar bevosita xalq tomonidan to'g'ridan to'g'ri saylanadigan qonunchilik palatasiga o'tkazilmoqda senatning mutlaq vakolatlari amaldagi o'n to'rttadan o'n sakkiztaga oshirilmoqda jumladan hududiy manfaatlarni ifodalovchi organ sifatida senatning mahalliy vakillik organlari faoliyatiga ko'maklashishi ularning qonunchilikka muvofiq bo'lmagan qarorlarini bekor qilish kabi muhim vakolatlari bosh qomusimizda mustahkamlab qo'yilmoqda shuningdek vazirliklarni va boshqa respublika ijro etuvchi hokimiyat organlarini tuzish hamda tugatish to'g'risidagi farmonlarni tasdiqlash endilikda senatga shu vakolatni o'tkazish taklif etilmoqda mamlakatimizda konstitutsiyaviy qonunilikning ta'minlanishiga mas'ul bo'lgan konstitutsiyaviy sudning turli ta'sirlardan xoli bo'lishi mustaqilligini kuchaytirish maqsadida xalqaro tajribani inobatga olib mazkur sud sudyalarini qayta saylanish huquqisiz 10 yilga saylash taklif etilmoqda davlat hokimiyatini yanada demokratlashtirish maqsadida oliy majlis palatalari rahbarlari e'tibor qilinglar oliy sud sudyalar oliy kengashi rahbarlari bosh prokuror markaziy saylov komissiyasi raisi xalq deputatlari kengashlari raislari va hokimlarning lavozimga ikki muddatdan ortiq saylanishi tayinlanishi mumkin emasligi konstitutsiya bilan cheklash mana shuni belgilanmoqda senat a'zolarining sonini 100 nafardan 65 nafarga kamaytirilmoqda bunda har bir hududdan 4 ta senator prezident tomonidan tayinlangan senatorlar esa tadan 9 tagacha kamaytirilmoqda qonun senat tomonidan 60 kun ichida ko'rib chiqilishi belgilanmoqda agar senat qonunni ma'qullash yoki rad etish to'g'risida 60 kun ichida qaror qabul qilmasa qonunchilik palatasi tomonidan qonun imzolanishi va e'lon qilinishi uchun o'zbekiston respublikasi prezidentiga yuborilishi nazarda tutilmoqda qonunchilik palatasining 2022 yil 24 iyundagi qarorida belgilanganidek konstitusiyaviy qonun loyihasini fuqarolarning umumxalq ovoziga ya'ni referendumga qo'yilishini maqsadga muvofiq deb hisoblaymiz alohida yurtboshimiz fikrlarini aytmoqchimanki parlamentga konstitutsiya darajasida juda ham katta e'tibor qaratilayotganligini asosiy mohiyatida bu xalq vakillariga ya'ni xalqqa e'tibor xalq hokimiyatchiligiga nisbatan e'tibor kuchayganidan dalolat beradi ya'ni xalqchil davlat bo'lishi uchun esa albatta uh, parlamentning o'rni va roli nihoyatda muhim ahamiyat kasb etadi va bunda uh, mahalliy kengashlarning faoliyati ham nihoyatda muhim ahamiyat kasb etadi shu nuqtai nazardan uh, yangilanayotgan konstitutsiyamizning to'qson beshinchi moddasida e'tibor beradigan bo'lsak mana hozir o'qib turibman o'zbekiston uh, respublikasi oliy majlisi um senatining mutlaq vakolatlari sifatida mahalliy davlat hokimiyati vakillik organlariga o'z faoliyatlarini amalga oshirishlarida ko'maklashish vakolati singdirib berilmoqda islohotlarimizning mazmun mohiyati joylarda his <coughs> qilinishi uchun joylarning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi uchun senat muvofiqlashtiruvchi funksiyani bajarish orqali islohotlarni natijadorligiga va samaradorligiga erishadi shuning uchun ham man o'ylaymanki mazkur bandning to'g'ri berilganligi bugungi kunda mahalliy kengash deputatlari tomonidan <Tippoms> ham qo'llab quvvatlanyapti ham senatning o'zi tomonidan amalga oshiriladigan funksional vazifasiga ham muvofiq ravishda amalga oshiryapti axborot olishga to'sqinlik qilish bu qonunchilikda belgilangan javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ladi degan bir aniq normaning kiritilayotganligi albatta sohani rivoji va faoliyatini o'sha kafolatlanganligini ko'rsatadi nima sababdan ommaviy axborot vositalariga biz katta e'tibor qaratamiz rivojlangan mamlakatlarning tarixiy tajribasini kuzatadigan bo'lsak ham asosan ommaviy axborot vositalari faoliyatiga o'sha jamiyatdagi islohotlarning borishi u xalq bu islohotlardan xabardor bo'lishi umuman olganda ijtimoiy muhitni qanaqa ekanligini belgilashda ommaviy axborot vositalarining o'rni va roli juda yuqori bo'lgan va bugun ham biz ommaviy axborot vositalariga keng imkoniyat yaratar ekanmiz axborot tarqatish va ularni shaffofligini belgilash kerak bo'lsa mana o'sha normada belgilayotgan ommaviy axborot vositalari o'zi taqdim etayotgan axborotning to'g'riligi uchun javobgar degan normalarning ham bo'lishi bu imkoniyat bilan birgalikda mas'uliyatni oshirishga ham undaydi chunki axborot makoni bu juda katta makon bu yerda biz xohlayotgan biz amalga oshirayotgan islohotlar shaffof yoritilishi albatta jamiyatning hayotida o'zini ta'sirini ko'rsatadi shuning uchun ham davlatdagi islohotlarni tez borishi aholiga tezda yetib borishi uchun axborot makonida erkinlik bo'lishi kerak faoliyatda erkinlik bo'lishi kerak va axborot olishga hech qanday to'sqinlik bo'lmasligi kerak bu kiritilayotgan norma va soha xodimlarini qo'llab quvvatlash uchun aynan bop ajratilayotganligi sohani rivojlanishiga juda katta xizmat qiladi axborotda eng muhim jihat bu ikki tomonni eshitgan holda xolis fikr bilan axborot tarqatish va o'ylaymizki soha xodimlari ham mana shu xolislikni yo'qotishmaydi va har bir harakatimiz birgalikda ommaviy axborot vositalari ham qonunchilik palatasi ham olib borayotgan islohotlarimiz ham faqatgina shu mamlakatni va aholini rivojlantirish uchun xizmat qiladi mana kelib tushgan takliflarni ushbu qonun loyihasiga tahlil qiladigan bo'lsak eng asosiy ko'pi inson huquqlariga oid yoki shaxslarimizni sha'ni qadr qimmatini muhofaza qilishga oid yoki bo'lmasa ijtimoiy himoyani yanada kuchaytirish masalasi bizni millatimiz boyligi bo'lgan yoshlarimizni qo'llab quvvatlashga qaratilayotgan ilm fani rivojiga yana ham rivojlantirish masalasiga e'tibor qaratayotgan takliflar va shu bilan birgalikda ekologiya va atrof muhitni muhofazaga qaratilgan ko'plab takliflar kelib tushganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi birinchi navbatda ana shu to'qqizinchi bobga alohida e'tibor qaratmoqchimanki ya'ni ijtimoiy iqtisodiy madaniy huquqlar bilan birgalikda insonlarni ekologik huquqlari ham o'z aksini topyapti va ana shu bobda belgilangan moddalarda ham alohida mana shu har kimni qulay atrof muhitga huquqiga ega bo'lishi yashash huquqiga ega bo'lishi qat'iy kafolatlanib qo'yilyapti va shu bilan birgalikda atrof muhit haqida aniq axborotga <laughs> ega bo'lish ham qat'iy belgilab qo'yilyapti shu bilan birgalikda davlat tomonidan fuqarolarni ekologik huquqlarini ta'minlash kafolati belgilanyapti shaharsozlik sohasida keng jamoatchilik tomonidan nazorat qilinishi jamoatchilikni nazoratini ta'minlash uchun davlat tomonidan shart sharoitlar yaratishi aynan mana shu Ha, normalarda o'z aksini topyapti orol bo'yi mintaqasida ham ha. doimiy ekologik ikilayın... muvozaratini yaxshilab borish uni tiklab borish masalasida ham davlat o'z kafolatini olyaptiki o'sha yerda ham aniq aniq chora tadbirlarni belgilab borish va shu bilan birgalikda orol bo'yi mintaqasi hududidagi yashovchi fuqarolarni ham u yerdagi ijtimoiy iqtisodiy hayotini yanada yaxshilash borasida yerdagi infratuzilmalarni ham yaxshilash borasidagi to'liq aniq chora tadbirlarni amalga oshirish kafolati davlat tomonidan qat'iy kafolati belgilab qo'yiladi bular nimani ko'rsatadi albatta bu kirtl o'zgarish mana shu qonun loyihamiz yanada takomillashishiga yanada marg'omiga yetkazilishida juda katta o'zini mana shu xizmatini o'tashini aytib o'tmoqchiman yoshlarga oid davlat siyosati mana bilamiz davlatimiz rahbari lavozimiga kirgandagi birinchi imzolagan qonun ham aynan yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risidagi qonuni bu ishlarni de demak de, mantiqiy davomi sifatida biz bilamiz mana e, ikkita parlament huzurida ikki ming yigirmanchi yildan boshlab yoshlar parlamentlari o'zini faoliyatini yuritmoqda yoshlar akademiyasi alohida ularni loyihalari bilan ishlashga imkoniyatlar yanada ko'paymoqda ikki 220 yigirma mingdan oshiq taklif kelib tushgan bo'lsa bu takliflarni aksariyati bir oltmish foizdan oshig'ini yoshlar bergan imtiyozlar juda judayam ko'p ta'limda yoki mana shu tadbirkorlik bandlik sohasida endi mana shu berilgan imtiyozlarni bosh qomusimiz darajasiga ko'taraylik mana shu konstitutsiyada ham bular yoritilsin degan taklifni berdilar hamda konstitutsiyada yoshlarga oid alohida bitta bob yoki alohida bir nechta bir modda bo'lsin degan taklif ilgari surildi va mana shundan kelib chiqqan holatda demak mana konstitutsiyamizda dem, alohida yangi bir norma taklif etilmoqda va u norma bilan davlat yoshlarni de, demak shaxsiy siyosiy iqtisodiy uh, ijtimoiy madaniy va ekologik huquqlarini himoyasini uh, ta'minlaydi ularni jamiyat va davlat hayotida faol ishtirok etishni rag'batlantiradi degan norma qo'shilmoqda buni ahamiyati shundaki buni kiritilayotganligi yoshlarga demak uh, davlat tomonidan huquqlari himoya qilinmoqda hamda yoshlarni rag'batlantirib ko'proq jamiyat va davlat ishida demak rag'bat mexanizmini joriy etish orqali yanada qiziqtirish imkoniyati paydo bo'lmoqda albatta bularni barchasi mana shu amalga oshish natijasida bu nafaqat mamlakatimiz yoshlarini balki butun jamiyatimizga berilgan mana shu imkoniyat bo'ladi hamda mamlakatimizni bir yanada bir farovon bo'lishi uchun xizmat qiladi deb o'ylayman konstitutsiyaga kiritilayotgan yangi normaga to'xtalib o'tmoqchiman ya'ni shaxsni aybini tan olganligi unga qarshi yagona dalil bo'ladigan bo'lsa u aybdor deb topilishi yoki jazolanishi mumkin emasligi haqidagi normani ahamiyati juda beqiyos hisoblanadi bilamizki bizni qonunchilikda jinoyat protsessual qonunchilikida shaxsni aybini isbotlash bilan bog'liq muhim protsessual tartibotlar belgilangan ya'ni dalillarni to'plash ularni tekshirish va baholash bilan bog'liq aniq prosessal muddatlar belgilangan lekin aynan mazkur qoida sifatida oltin qoida sifatida jinoyat protsessual qonunchiligida bunaqa norma yo'q edi konstitutsiyada bu normani o'rnatilishi bevosita mamlakatimizda amalga oshirilayotgan huquqiy islohotlar sud huquqi sohasidagi amalga oshirilayotgan islohotlarni yanayam yana bardaromligini ta'minlashda aynan bu jarayonda davlat organlarini huquqni muhofaza qo'yuvchi organ xodimlarini mas'uliyatini javobgarlik hissini oshirish bilan bir qatorda shaxsni o'zini aybsizligini isbotlash uchun muhim konstitutsiyaviy kafolat sifatida xizmat qiladi sodda qilib aytadigan bo'lsak agar shaxs o'zini aybini tan oldimi unga qarshi yagona dalil bo'lgan bo'lsa mazkur shaxs aybsiz hisoblanadi va jazolanish mumkin emasligi mana bu oltin qoida sifatida belgilanishi ertaga amaliyotda mana biz bilamiz yuzaga kelayotgan bir qancha muammolarni amaliyotda yuz berayotgan bir qancha xatolarni bartaraf qilishga va bizni mamlakatimizda yashayotgan har qanday fuqaroni shaxsni huquq va qonuniy manfaatlarini konstitusiyaviy nuqtai nazardan kafolat sifatida xizmat qiluvchi huquqiy dorma sifatida amaliyotga tadbiq etilishiga xizmat qiladi misli ko'rilmagan ish olib borildi konstitutsiyaviy qonun loyihasi yuzasidan hatto o'sha uxalmuhokamasi tugagandan keyin ham demak takliflar kelishni davom etdi bu nima degani xalqimiz ishonyapti xalqimiz mana shu konstitutsiyaviy qonun loyihasidan ertangi kunni ko'ryapti bu qanaqa konstitutsiya deganda bir og'iz gap bilan tushuntiring deganda mana shunaqa aytargan bo'lardimki bu davlatning xalq oldidagi mas'uliyatni bir necha karraga oshiradigan konstitutsiya deb baho bergan bo'lardim mayli oshsin shunisi bilan bu xalq konstitutsiyasi bo'ladi